Reading hamda listening bo'yicha 9 ball sohibi. Qanday qilib? Buni so'radim. Klassik versiyasini ham topshirgansiz, birinchi 5 yil oldin va hozir kompyuter versiyasini ham topshirgansiz. Qaysi biri qulayroq? Mani fikrimcha, shu ALS'ga topshiradigan odamlar orasida mashhur kitoblar to'plami bormi? To'liq mustaqil. Mustaqil ravishda. Demak, kurslarga borgansizmi? Yo'q, yo'q. Assalomu alaykum, yana bitta Success Story'ga xush kelibsiz. Eslatib o'tamiz, bu British Council hamda EduNow hamkorligi asosida amalga oshayotgan loyiha. Bugungi mehmonimiz Yunus Xo'ja o'z sirlari bilan bo'lishadilar. IELTS bo'yicha 8 ball sohibi. Yunus Xo'ja, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Salom. Juda katta rahmat sizga vaqt ajratganingiz uchun. IELTS bo'yicha 8 ball sohibi va reading hamda listening bo'yicha 9 ball sohibi bugun bizning mehmonimiz. Demak, o'zingiz haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Qisqacha ma'lumot bersam, mani ismim Yunus Xo'jayev, Toshkent shahridagi Inham universitetini bitiruvchisiman. Shu taxminan 2 oy avval Britaniya kengashi qoshidagi test markazida shu IELTS imtihonini topshirib, umumiy 8 ball qo'lga kiritganman. Bu birinchi test topshirishingizmi? Yo'q, ikkinchi marta. Bundan oldin 5 yil oldin ham IELTS topshirganman. O'shanda 6.5 olgan edim. Demak, 5 yil oldin bo'lgan bo'lsa, уже ancha progress bor, yaxshi. Umuman IELTS nima uchun topshirgansiz? Nima maqsadda sizga kerak bo'lgan? Shu o'zi xabaringizda bor, chet el ko'p oliygohlari o'zining abituriyentlaridan ingliz tilini bilish darajasini talab qiladi. Shuni darajasini tekshirish uchun IELTS ga o'xshagan testlarni so'rashadi. Men ham shu chet elda magistraturada o'qish niyat qilib, maqsad qilib qo'yganman. Shuni oldimga shu tufayli menga IELTS kerak bo'lgan. 6.5 ball olish uchun qancha vaqt tayyorlangansiz? Endi bunga aniq vaqt aytib bo'lmaydi. Shu maktab paytidan o'zi boshlab o'qib o'rganib yurganmiz. Topshirganman 6.5 ball. Endi hozir ham institutda ham faqat ingliz tilida dars bo'lgan. Shunga menda ingliz tilida suhbatlashib ba'zi tajriba bo'lgan. Imtihondan oldin to'liq bir oy tayinlanganman. Demak, kurslarga borgansizmi? Yo'q, yo'q, o'zim uyda o'tirib, mustaqil ravishda. To'liq mustaqil ravishda. Mustaqil ravishda ishdan shu kech payt chiqib, uyda qolib dars qilyapman. Bundan ilgari ham birinchi martasida ham yo'q, unisida kursga borgansiz. Reading hamda listening bo'yicha 9 ballga erishgansiz. Qanday qilib? Buni so'ra oddiy, shu Cambridge tomonidan o'zi shu IELTS'ga topshiradigan odamlar orasida mashhur kitoblar to'plami bormi? Adashmasam 14 ta kitobdan iborat. Shuning ichida har birtasida 4 ta test bor. Men faqat shu testlar bo'yicha tayinlanib topshirganman. Demak, shularni o'zi sizga 9 ball olib kelgan. Juda ham ajoyib. Xo'p, bu Cambridge to'plamlaridan tashqari yana qanday resurslardan foydalangansiz? Aynan shu IELTS'ga tayinlanayotgan oxirgi bir oyimda boshqa resursdan foydalanmaganman, lekin ungacha albatta boshqa kitoblar, maqolalar o'qib kelganman. Shu ham menimcha reading deb menga foyda bergan deb o'ylayman. Keyin Cambridge universitetida IELTS topshirganim uchun British Council veb-saytida o'zi alohida shu Cambridge universitetiga bilan o'zingizni tanishtirish uchun veb-sahifa bor. Shu orqali o'zingizni interfeys bilan tanishtirib o'tsangiz bo'ladi. Shu orqali imtihon paytida qiynalmaysiz, chunki u interfeysni yaxshi bilganingizdan keyin shundan ham foydalanib ko'rgan. Demak, siz hozir ham oddiy klassik versiyasini ham topshirgansiz, birinchi 5 yil oldin va hozir kompyuter versiyasini ham topshirgansiz. Qaysi biri qulayroq? Mani fikrimcha, ikkinchi shu kompyuter versiyasi ancha qulayroq. Buni sabablarini sanab o'tsam, birinchi qulayligi bu listeninglik keladi. Chunki qog'oz versiyasini topshirganimizda katta zalda imtihon bo'lardi. Endi 100-200 odam o'tiradi, xohlaysizmi, xohlamaysizmi, mana shu o'qim bo'ladi. Kimdir qog'ozni ochadi yoki ruchkasini o'ynaydi. Mana bu narsa sizga xalaqit beradi, konsentratsiyani yo'qotadi. Kompyuter versiyasi topshirganingizda bo'lsa, na shunday eshitasiz hamma narsani. Konsentratsiya faqat shu savollarga qaratilgan bo'ladi. Bu albatta yaxshiroq natijaga erishishingizga qo'l keladi. Va yana ikkinchi yaxshi tomoni bu readingda keladi. Readingda qog'oz versiyasida savollar misol uchun bu betda bo'lsa, javoblari savollar bu betda, tekst boshqa betda bo'lardi, uni ochib noqulaylik tug'dirardi. Kompyuter versiyasida shu ekran ikkiga bo'lib ajratilgan, bitta tarafda tekst, bitta tarafda savollar. Bu juda ham qulay. Tezroq readingni bitirishi imkoniyatingiz bo'ladi. Men o'zimda ham shu topshirganimda taxminan 10 daqiqacha vaqt ortib qoldi. Boshdan savollarimni, javoblarimni tekshirib chiqishga imkoniyat bo'ldi. Va yana writingda ham oldin qog'oz versiyada topshirsak, o'zi savollarda aytiladi, kamida shuncha so'z yozgin deb. So'zlarni sonini sanab o'tirishga majbur bo'lardi. Bu yerda o'zi ko'rsatib qo'ygan nechta so'z yozgingiz. Keyin yana bitta qulayligi, xato qilib qo'ysangiz, ruchka bilan o'chirmaysiz, shunda so'z o'zini o'chirib tashlab, boshdan yozsangiz bo'ladi. Yaxshi, yana husni xati ham yomon bo'lsa, shuning foydasi. Degan. Yaxshi. Xo'p, mana shuncha yil tayyorlandim deyapsiz. Eng ko'p uchratadigan xatolaringiz, ya'ni talabalar tayyorlanish jarayonida qanaqadir xatolarni
amalga oshiradi. Shu qanday xatolar? Nima deb o'ylaysiz? Xo'p, meni fikrimcha tayyorgarlik jarayonida ko'p talabalar orada pauza olib qoladi. Bular uzluksiz ravishda shu tayyorlanmaydi. Shu bu juda katta minus bo'ladi. Chunki bir kun dam oldingizmi, yana dam olgingiz kelib qoladi. Ish samaradorlik pasayib ketadi. Mana shu xato deb o'ylayman. Agar tayyorlanayotgan bo'lsangiz, shu 1-2 oy oldin tayyorlamasmi, har kuni kichik bo'lmasa 1 soatdan vaqtingizni shu narsaga ajratsangiz, yaxshi natijaga erishsangiz bo'ladi. Ko'pchilik ingliz tilini shunchaki o'qishga kirish uchun o'rganadi yoki chetga ketish uchun o'rganmoqchi bo'ladi va ingliz tilini o'zi ham nimadir beradi-yu hayotimizga. Sizda qanaqadir o'zgarishlar bo'lganmi ingliz tilini o'rganganingiz tufayli? Albatta, ingliz tili bu dunyoviy til bo'lganiga juda ham ko'p resurslar shu ingliz tilida berilgan. Ingliz tilini o'rganganimdan keyin menga shu informatsiyani olishga imkoniyat bo'lgan. Shu informatsiyani olib turib, men dunyo qarashim ham o'zgargan. Ayrim narsalarga boshqacha qaraydigan bo'lganman. Ham uning ustiga dasturchi bo'lganim uchun bizda asosiy informatsiya faqat ingliz tilida chiqadi. Shu tufayli menga ishimda ham juda katta foyda bergan. Yaxshi, ajoyib. Va oxirida shu bizning tomoshabinlarimizga endi boshlayotgan ingliz tilini endi o'rganmoqchi bo'lgan yoki shu IELTS ga endi kirishayotgan tomoshabinlarimizga qanaqadir maslahatlaringiz bo'lsa? Shu maslahat beradigan bo'lsam, birinchi navbatda oldingizga maqsad qo'yinglar. Hozir men tayyorlangan paytimda bir xil o'qituvchilar savol berardi o'quvchilarni, IELTS nimaga o'rganyapsan, nimaga kerak senga deb. Shunda o'quvchilar javob bera olmasdi. Ular aytardi, mening o'rtog'im boryapti, mana bunga qo'shilib bormoqchiman yoki mening ota-onam aytdi, ingliz o'rgansam yaxshi bo'lar ekan deb gapir chiqardi. Lekin o'zingizning maqsadingiz bo'lmasa, bu yaxshi natijaga erish juda ham qiyin. Faqat shu maqsadingiz bo'lganda, bu maqsad o'zi sizni oldinga yetaklaydi va shu yetaklagan sari sizni harakatingiz ko'p bo'ladi. Tabiiyki, harakatga erish natijaga ham erishasiz. Shu tufayli oldin yaxshi maqsad qo'yib olib, keyin boshlashni maslahat beraman. Mana hozir yana bir success story o'z nihoyasiga yetdi. Albatta, barcha sirlarni bitta videoga joylashtirish juda ham qiyin. Shuning uchun agar sizda qanaqadir savollar bo'lsa, izohlarda qoldiring, harakat qilamiz javob berishga imkon qadar va keyingi videolarimizda ko'rishamiz albatta. Shu kanalga obuna bo'linglar, bu yerda ko'rib turganlaringizda juda ham kerakli informatsiya berib boriladi. Va albatta, bizning hamkorlarimiz Britaniya kengashiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz ushbu loyihani hayotga tatbiq etishda yordam berganlari uchun. Keyingi videolarda ko'rishguncha, goodbye.